Черный пестра, simmental, shved ishqibozlari uchun bo'ladi. Xudo xolisa, bugungi videoyimiz bir dona yetuk bo'g'ozimiz bor. Xudo xolisa, kuni qolgan birinchi qoringa bo'ydoridan. Ostilari ham yaxshi, sifatli, zo'ridan inshaalloh. Uzoq vaqt maza qilib boqaman deganlarga bir 8 yil, 10 yil, undan ham oshiq, xudo xolisa, yaxshi bo'lib tursa, xizmatinglarni qilaveradi. Assalomu alaykum. Barchaga xayrli kech. 90 obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari va mana shunaqa o'tga kirgan buzoqchi ishqibozlari. Xudo xolisa, buzoqlarni yaxshilaridan, sifatlilaridan. Mana. Kunajillarni ham, xudo xolisa, mana go'zallari, orqa ketda yaxshi kelganlari, sut yo'nalishida tavsiya qilamiz inshaalloh. Yaxshi natija beradigan. Sigir bo'lganda ham, xudo xolisa, aka ukalar, unaqa 15 million, 20 million, 25 millionlik emas. Xudo xolisa, haligi ko'pchilik ko'ryapti-yu, mana bozorlarda ham chiqyapti. 70-80 millionlik, xudo xolisa, shunaqa sigirlardan bo'ladiganlari. Sababi nasldor, zotli, xudo xolisa, yaxshi narsalar inshaalloh. Endi avvalambor baqishga ham bog'liq. Xudo xolisa, yaxshi yo'nalishda, yaxshi ratsionda boqib tursanglar, sizlar o'ylagan natijani ortig'i bilan beradigan. Andijon viloyati, Shahrixon tumani, O'rta Sharxondan bo'ladi. Xudo xolisa, bir donadan laykni bosib, поддержка da bo'lib tursanglar, sizlar uchun shunaqa yaxshilaridan, zotlilaridan ko'rsatishda davom etamiz. Hafta kuniga seshanba, 2025-yil. Xudo xolisa, bugun 30 sentyabr oyida turibmiz. Xo'p, aka-ukalar, endi imkon darajasida to'liq ma'lumot beramiz. Bugun Ilhomjon bilan Ibrohimjon, xudo xolisa, ba'zi sabablarga ko'ra videoga chiqa olmaydi. Ukamiz bilan birgalikda to'liq обзор larni qilamiz. Endi videoda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Ekranda nomerlar bor, qolgan ma'lumotlar telefonda ham berilaveradi, xudo xolisa. Telegram, WhatsApplarimiz ishlayapti. Behijolat telefon qilsanglar bo'laveradi. Onlayn savdolari bor. 500 ming, 1 million tashlasanglar, qolganini uylarda tekshirib ko'rib olib bersanglar bo'laveradi. Yetuk bo'g'ozimiz ham bor. Bu haqida ham ma'lumot beramiz. Xo'p, sizlarni ko'p kuttirmaylikda, mana Husanbek ukamiz bilan birgalikda, xudo xolisa, to'liq обзор ni qilib beraveramiz. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Ilyosmi aka, tinchmisiz? Ha, zo'r. Xudo xolisa, bugun obunachilarga yaxshi Ha, chiroylilarni. sifatlilardan bor, ha? Ha, xudo xohlasa, zo'rlaridan olib kelgan. Bu novvos, ha? Ha, bu черный пестра, toza novvos. Toza, xudo xolisa. Orqalarini qarang, to'rtburchak bo'lib yotibdi. Orqa ketlari yaxshi. Ha, Necha oylik bu? 50 kunlik, aka. 50 kunlik. O'ta Yaxshi. go'zal. Orqalarini qarang buni. Mana, aka ukalar, pachka istagan tuyoq, uzunliklari ham hamma yo'q yaxshi. Shoxlari ham kuydirilgan. Shoxlari tayyor kuydirilgan. Fermadan kuydirib chiqilgan. Naslga, urug'qa boqaman deganlarga mana tavsiyamiz, xudo xolisa. Husanbek, buni narxini nima deymiz endi? Aka, u 15-16 yo'q, 14,5 million kami bor. 14 million 500 ming kami kami bor. bor. Chiroyli. Доставка lari qayergacha qilib beramiz? Kelishib qolsa qilib beraveramiz, aka. Aha. Vodiy bo'ylab бесплатный, ha? Ha, бесплатный. Vodiydan tashqariga, xudo xolisa, kelishadigan joyi bor. Joylari bor. Yurgizingda, Husanbek. Mana, aka ukalar, xudo xolisa. Orqalarini olayman, janavarni orqalarini. To'liq o'tga kirgan, ha, bu? Ha, o'tga kirdi уже. Kepayalab уже o'tga kirdi. Ha, to'liq Rosa o'tga sutga kirgan. to'yib chiqdi oma. Xudo xolisa, rosa sutga to'ydi. Endi bundan buyog'i o'simi, xudo xolisa, kunma kun demaylik, oyma oy yaxshi sezdiradigan bo'ladi inshaalloh. Orqalarini Aloqaga qarang. chiqasizlar, 14 million 500, доставка si vodiy bo'ylab. Aka ukalar. Bu xunajin, ha? Xunaji aka, hozirgina sherigi. Bu ham российский порода ni bolasi. Ha, российский порода molni bolasi. Mana, aka ukalar, Sutga stokalari ishlaydi hamma qonlar. yo'g'i yaxshi. Sutga ishlayman deganlarga mana, xudo xolisa, yaxshi natija beradigan inshaalloh. Xo'p, necha kunlik bu? Bu ham, aka, 50 kunlik. Bu ham 50 kunlik. Ha, bir xil hech. Ikkovi yosh. Xo'p, buni puli qancha? Buni, aka, 11 12 yo'q. Aha. 9 million kami bor. 9 million. Ha, 9 million Xunajini. kami bor. 11 12 deyishni keragi yo'q, aka, bu yerda. Ozgina xayri bor, ha? Ozgina. Xo'p, aka ukalar, xayri bor, kelishadigan joyi bor, доставка lari ichida, vodiy bo'lib. Vodiydan tashqariga ham chiqarib beraveramiz. Chiqarib ha? beraveramiz kelishilgan holatda. Xudo Ha. xohlasa. Mana, aka ukalar, vodiydan tashqari shu xullas 12 viloyatga доставка yo'nalishlarimiz bor. Behijolat savdosini qilib, kelishilgan holatda qolgan joylarga chiqarib beraveramiz. 9 million kami bor. Bitta yurgizing. Mana, Mana. aka ukalar, xudo xohlasa, orqa ketlari yaxshi. To'liq o'tga kirganini. Mana, aka ukalar, to'qolidan, xudo xohlasa, xunajin ishqibozlariga Toza shved, aka. Toza shved. Xudo xohlasa, oq quloq, oq tumshuq, oyoq qo'llari sog'lom, istagan tuyoq. O'simi ham zo'r. Necha oylik bu? 3 oylik, aka, bu ham. 3 oylik. 3 oylikka yaxshi natija. Ostilari hamma yo'g'i orqa keti balandidan. Xullas, Aka ukalar mana sut yo'nalishida boqaman desanglar, mana ostiga bitta e'tibor berib qo'yinglar, gap yo'q. Xo'p, 3 oylik to'qol, заводской. Telefon qilsanglar qolgan ma'lumotlarni kelishamiz. Xo'p, Xursandbek, pulini ayting endi. Aka, buni 13 million kami bor. 13 million kami bor, a? Ha. Bitta yurgizing. Hali bayliqqa ham tushmagan u janavarlar. Iloji bo'lsa 4 ta 5 ta qilib загон da Ha, baqsin, a? Unaqa bo'lsa zo'r bo'ladi aka. Keyin joy bo'lsa O'simi ham maza qilib boqar. Tez bo'ladi-da. Tez bo'ladi aka. Natijasi yaxshi bo'ladi. Imkon darajasi. Keyin bayliqqa o'rgatib olsanglar bo'laveradi. Nech pul dedik endi buni? 13 million aka, 13 kami million. bor. Kami bor, kelishadigan Доставка lari holat. bor, kelishilgan holatga. Ana aka ukalar, 13 million доставка si xudo xolasa vodiy bo'ylab ichida. Aloqa Vohalarga kami kelishamiz. bor. Kami bor, kelishaveramiz. Kami xudo bor xohlasa. aka, hammasini. Mana Kami aka, ko'rsatib. yurgizing. Mana aka ukalar, oyoq qo'llari sog'lomligi, sifati yaxshi. Mana aka ukalar, semental ishqibozlarga Bir dona sementalimiz bor aka. Hunarji. Necha oylik bu, Husan? 5,5 oylik aka bu. 5,5 oylik. Aha. Turishini qarang buni, стойка sini. Shoxlar Naslli narsa va bilintiradi. Ha, shoxlari kuydirilmagan. Gap yo'q. Ha, Takcha. shoxlari bor, xudo xolasa. Toza semental aka. O'simi yaxshi. Sifatli zo'ridan boqaman deganlarga endi buni bitta cho'miltirsa bo'ldi ekan, a? Ha, endi bitta cho'miltirib qo'yish kerak. Oyoq qo'llari sog'lomligi o'ta polvon ekan. Orqa ketlari yaxshi. Ha. Xo'p, uka, endi narxini ayting. 16 million aka, kami bor. 16 million kami xayri bor, kelishadigan holatda. Mana aka ukalar. Muhimi toza zotli boqaman deganlarga mana buni ham natijasi endi o'ziga yarasha bo'ladi, xudo xolasa. Mana 10 ta, 15 ta sutda qatib qolmaydi-da, дальше beradigandan xudo xolasa. Aka ukalar, bularni o'zi ortiqcha ta'rif kerak emas, xudo xolasa. Ko'pchilik tushun bo'ldi, zotli narsa, naslli narsani boqishdi. 16 million so'm 5 oylikka xudo xolasa aloqaga chiqasizlar, yana kami bor. Bitta yurgizing, buyoqqa yurgizib. Mana oyoq qo'llari sog'lomligi, yurish turishlari zo'r. Mana aka ukalar, toza german ishqibozlariga shvetidan, go'zalidan xudo xolasa bo'ladigan mana стойка larga bitta e'tibor berib qo'yinglar. Kallalari, orqa ketlari, hamma yo'g'i yaxshi. Bu Hunajini? Hunaji aka bu. Hunaji. Necha oylik? 3,5 oylik aka bu. 3,5 oylik. Buni qarang, uni стойка sini. Gap yo'q. Mana orqalari ham tekis, baland, Toza xudo german. xohlasa liniyasi bor narsa. Sifatga boqaman deganlarga mana tavsiyamiz aka ukalar. Endi buni hashaki buzoqlarga solishtirmaysizlar. Hashakiga nisbatan emas, ancha yaxshi beradi xudo xohlasa. Hosilni ham, bolani ham, o'zini ham shu sababdan qimmatroq. Ularga nisbatan qimmatroq. Nech pul aytamiz endi uka buni? 15 million aka, kami bor. 15 million kami xayri bor. Bor aka. Kelishadigan holatda. Доставка lari bor, qilib beramiz. Стойка siga qaranglar, mana oyoq qo'liga xudo xohlasa stakan tuyoq ikkaligiga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Faqat sifat uchun bitta layk turib qo'ysanglar, xudo xohlasa yaxshi niyat qilganlarni uyida shunaqalardan to'lib toshaversin inshaalloh. Bu yoqqa yurgizingchi. Mana yurishlari, oyoq qo'llari sog'lomligi gap yo'q aka ukalar. Mana aka ukalar, gibrid ishqibozlariga gibrid bo'lganda ham ikkita toza naslli zot gibrid bo'lgan shved bilan semental. Uzunliklari, bo'ylari xudo xohlasa o'simi yaxshi beradigan hosili ham shunga qarab bo'ladi aka Oyoq ukalar. qo'llari ham polvon aka. Gap. Polvon bizak. O'ta baquvvat ekan, a? Ha, o'ta Qarang. polvon biz. Dumba solgan ekan, orqa ketlari ham baland. Toza bizak. Semirtirgani ham zo'r bo'ladi, a, uka? Ha, go'sht ishlasa ham bu Go'sht go'shtga ishlasa ham ham zo'r yaxshi. bo'ladi, xudo xohlasa. Effekti yaxshi. Necha oylik bu? 6,5 oylik aka. 6,5 oylik. Puli qancha? Puli aka 15 million 500 ming kami bor. 15 million 500 xudo xohlasa kami Kami xayri bor, kelishadigan holatda. Aka ukalar o'ta polvon ekan. Xohlagan yo'nalishlarga gapiraveradigan, xudo Qo'rqib xohlasa ketib qolyapti. Effekt beraveradigan. Mana gap yo'q. 15 million 500 kami xayri bor, a? Bor aka. Aloqaga chiqaverasizlar aka ukalar. Toza german, shved istab yurganlar bormi? Mana aka ukalar. Endi buni ortiqcha ta'rif, ortiqcha maqtov kerak emas. Xudo xohlasa o'zini o'zi maqtaydi. Endi puli ham shunga yarasha bo'ladi, aka ukalar. Aka tozasi, 100 taligi. Gap yo'q. To'qola bu zavod. Qo'qol aka, заводской. Заводской. Toza germanskiy. Заводской degani endi aka ukalar onasini qornida shunaqa Ha, qo'pol tushgan. qaynar tushgan. Shox Noto'g'ri chiqmaydi. fikrlar bo'lmasin. Gap. O'tir shuni qarang buni. Tozasidan aka, baqsa ham maza qiladi. Necha oylik uka bu? 6 oylik aka bu ham. 6 oylik. 6 oyda o'tib Puli qoldi. qancha? 20 million 500 ming so'm kam bor aka. 20 million 500 ming. Xo'p, aka ukalar, endi buni ham tepasida biz bo'lmaganmiz. Balkim 6 oy, balkim 7 oydir. Mana shunaqa 5-10 To'g'rimi? kun разница qiladi. Gap Adashib. yo'q. Lekin anada nima deydi? German shvedlarni o'zi o'simi ham boshqacha bo'ladi. 2 oydan o'tib oldi, xudo xohlasa bu yog'iga tekis ketaveradi. Yangi tuqqani ham aka falon pul bo'lyapti buni. Fermalarga Balkim kirsa 7 oy, bo'ladi. balkim undan o'tgan, lekin mana sifati xudo xohlasa zo'r. Stakanti yo'q, oyoq qo'llari sog'lom. Oxiri 20 million 500 da to'xtadigan. 20 million 500 ming aka kami bor. 20 million 500 ming xudo xohlasa vodiy bo'ylab uylargacha, eshiginglar tagigacha yetib boradi, Vohalarga xudo xohlasa. kelishamiz aka. Доставка. Vohalarga kelishadigan holatda uylargacha chiqarib beraveramiz. Toza. Liniyamiz bor, xudo xohlasa cho'pirdan muammo qilmaysizlar aka ukalar. Aloqa echkilar kami bor. Yetuk bo'g'oz ishqibozlari bormi? Birinchisiga bu, ha? Tug'magan aka, xunachi. Tug'magan. Kurak yorganmi? Kuragi ikki dona endi yorib chiqdi. Bo'yi qancha buni? Biru 40 ga borib bormaydi. 35 aniq. 35 dan baland. Baland. Xudo xohlasa. 35 dan baland. Bir Orqa 35 ketlari dan. baland. Bu qaranglar, уже idish to'ldirishni boshladi. Ya quyumishlar tushdi. Bir hafta bu yog'i bormi? Bir hafta yog' xudo Yana xohlasa. bir 10 kun deng, ha? Ya 10 kunga bormaydi 10 aka. kunga bormaydi. Ha, уже yaqinlashib qoldi ancha. Yurish Kundan kunga idish qo'shyapti-da. Gap yo'q. Mana bundan buyog'i aka ukalar mana shu u kindigacha kelaveradigan. Ostilari ham, taglari ham, hamma yo'g'i. Birinchisiga shunchalik bo'lsa, boki zo'r ekan, ha uka? Ha, xudo xohlasa aka, uchinchilarda xudo xohlasa sut kishlaydigan akalar maza qiladi-da. Olsa ham. Gap yo'q. Bo'zay hali aka o'sadi bu xudo xohlasa. Biz aytishadi. Gap yo'q. Mana aka ukalar, bo'ladigan narsa xudo xohlasa kuni qolganlardan oyma-oy istab yurmayman deganlarga mana. Buni ajincha. Husanbek, buni pulini nechi pul aytamiz endi, uka? Aka, buni puli 35, 36 yo'q hali, yo'q narsa. Boshqa YouTube'lar ko'ryapmiz-da. 35, 36 dvorya. 31 million kami bor aka. 31 million Kami yana bor. kami bor, so'rashadi. Kami bor, ha, so'rashaveradi aka. Mana aka ukalar, bu bokni qaranglar. Bok ham bo'ladigan. Shoxlari menimcha shu holatda qolsa Shu kerak. Ha? holatda qolar shekilli aka, chiqmadi. O'smadi hali. Unajam. Boklari zo'r. Xudo xohlasa chandillari hamma yo'g'i yaxshi holatda. Putaylari ham Hammasi ishlaydi. Katta ham emas, hali kichkina ham emas. Rosa Birinchi qo'lga tug'ishga. kiradigan xudo xohlasa. Zo'r. Cho'tki. 31 million xudo xohlasa kelishadigan joyi bor. Aka ukalar faqat sizni bizga yozsin, xudo xohlasa savdolarni qilaveramiz. Mol qilib olaman deganiga. Aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa mol qilaman deganiga. Bugungi shular, ketkazgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar. Joninglar sog' bo'lsin, xudo xohlasa. Keyingi videolarimizda yana zo'rlardan olib kelishga harakat qilamiz. Faqat sizlardan поддержка uchun laykda yamaysizlar.